O'rtoqlar, mana shu inson Barselonani ashaddiy dushmani bo'ladi. Mana shu inson. Shunchaki dahshat Chelsea ning o'yiniga men mazza qildim, to'g'risi. Bir 2008 yoki 2013-yil esimga tushib ketdi. O'rtoqlar, bu o'yinda to'g'risini aytsam, Ronald Araujo eng katta fakt bo'ldi. Araujo professional futbolchi va professional klubda o'ynaydigan o'yinchida, lekin qanaqadir xatolari bir kichkina bolaning xatosida, mana U17, U18 o'ynaydigan. Ronald Araujoning kelib chiqishi xuddi gavdang bo'lib turib, jismoniy holating bo'lib turib, agar aqling, miying bo'lmasa, bir tiyinsan degan gapni bu kim kelib chiqishi Araujo deb o'ylayman-da. Hansi Flick xatolar qilishda davom etmoqda. Asosiy tarkibni tanlagani va kimlarni tushirgani o'zingizlar ko'rdinglar. Ferran Torresni zaxiradan tushirib o'ynatish kerak edi. Uni o'rniga Rashford bor edi, Rafinha bor edi. Endi menimcha Flickning taktikasi bo'yicha ikkinchi taymga olib qo'yganida o'yinchilarni tushirib o'zgartirmoqchi bo'lgan o'yinni. Endi Araujo qizil kartochka olishini kim bilibdi deysizlar. O'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Endi Barselona bu yog'iga nima qilish kerak qaytish uchun va agar Chelsea muxlislari bizdan oramizda bo'lsa, sizlarni tabriklayman. Barsa muxlislariga esa sabr.